Qaynotam o'zi sevib qolgani uchun meni o'g'liga olib bergan. To'ydan keyin barcha sirlar fosh bo'ldi. Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Eslatib o'tamiz, kanalimizdagi barcha hikoyalar real hayotga asoslangan. Kunlardan bir kun qo'shnimiz Botir uyidan menga sovchi chiqdi. Tagli tugli oila. O'g'li vrach. Uyimizdagilarga ma'qul keldi va rozilik bildirishdi. Tez orada to'yimiz bo'ldi. To'yimizdan 3 oy o'tib o'tmas turmush o'rtog'im Moskvaga malaka oshirish uchun safarga jo'nab ketdilar. Hayotimdagi do'zaxli kunlar o'sha kundan boshlandi. Yotog'imda yuvinish xonasi joylashgan. Barcha ishlarimni qilib kirib, chaqanib olayin deb yuvinish xonasiga kirib ketdim. Suvning ovozidan tashqaridagi eshikning tovushi eshitilmadi. Xayol surib yuvinish xonasidan chiqqanimda ne ko'z bilan ko'rayki, qaynotam yotog'imda alchayib yotar edi. Qo'rqib ketdim. Ranglarim oqarib ketdi. Qo'limdagi sochig'im esa tushib ketdi. Dadajon, ahvolingiz yaxshimi? Tobingiz qochdimi? Dedim alangjalang gapirib. Qaynotam esa juda yomon ko'zi bilan menga indamasdan boqib turardi. Shunda men qo'rqib ketdim. Tashqariga otilib chiqishga urindim. O'zini ishini puxta o'ylagan qaynotam eshiklarni qulflab qo'ygan ekan. Menga qarab asta jilmaydi va yonimga keldi. Bilasanmi, seni men nega kelin qilganman? Har doim yonimdan salom berib o'tganingda yuragim chirs urzlay derdi. Bilardim, senga yetishishning ilojisi yo'qligini. Baxtimdan aylanang, o'g'limga esa sen yoqib qolding. Shuning uchun seni kelin qildim. Avvalo o'zim sevdim, keyin esa o'g'lim. Bu razil gaplaridan qo'rqib ketdim, dag'dag' titrardim. Baqiray desam sharmanda bo'laman. Nima qilishimni bilmadim. Avramoqchi bo'ldim. Hozir eshikka chiqib kela qolay, choy boy olib kiray. Menga choy ham dunyodagi eng lazzatli ichimlik ham kerakmas. Sen turganda bir qultum suv bilan yutvorgidek go'zalsan, dedi qaynotam. Ovozimni boricha baqiray, hammani chaqiray dedim ichimda ming o'y xayollar bilan. Keyin yana qo'rqdim. Axir qo'shnimiz-ku, hozir shu ahvolda ota-onam kirib qolsa nima bo'ladi? Akalarimni yuzi yerga qaraydimi? Qaynonam qayerda ekanlar, nega chaqirmayaptilar, nega istamayaptilar deb ming xayollar bilan tashqariga chiqish uchun birgina bahona qidirdim. Ayyor qaynotam qaynonamga uyqu dori ichirib qo'ygan ekan. Nega eshik va derazalarga qarayapsan? Umidingni o'z, qaynonangga uyqu dori ichirib qo'yganman. Meni bu yerdaligimni hech kim bilmaydi. Ikkalamiz tunni rohatda o'tkazamiz. Kel, kela qol yonimga. Kela qol janginam. Ishoning, umrimda bunchalik hech kimdan nafratlanmaganman, jirkanmaganman, ko'nglim aynimagan. Yonimda bir hayvon turgandek, juda vahshiyona harakatlar bilan meni zo'rladi. Qilmagan ishi qolmadi. Qachon shu tun tugarkin? Qachon tong otadi? Yo Alloh, jonimni olsang-chi, shu turishda jonimni olib qo'ysang-chi deb yalindim, yorvordim. Ammo bu cholning hech harakatlari to'xtamadi. Oh, o'zimni 20 yashar boladek his qilyapman. Naqadar go'zalsan, seni quchog'ingda o'lgim ham kelmaydi. Odamni yashagisi keladi-ya, bunchalar ham go'zal bo'lding sen. Quloqimni tagida pichirlaydi shunday deb. Ne azoblar ila tong ham otdi. Qora-shira yorug' tushganda qaynotam xonamdan chiqib ketdi. Xayolimda o'ylayman, zombimi yoki manyak, tonggacha tinmadi. Butun badanim zirqirab og'riyapti. Endi nima qilaman? Nima degan odam bo'ldim? Bo'ldi, ketaman, bu uyda bir lahza ham qolmayman. Dedim-da narsalarimni yig'ishtirib uyimga chiqib ketdim. Tong saharlab kirganimga oilamdagilar barchasi hayron bo'ldi. Tinchlikmi? Nima gap? Bolam, bir gap bo'ldimi? Nega tong saharda narsalaring bilan chiqib kelyapsan? Yaqin yerdamiz-ku, narsalarda nima keragi bor? Deydi onam alang-jalang qilib. So'zlagani so'z topolmay qoldim. Ona, birozda malay, charchadim shekilli. Dedim-da xonamga kirib ketdim. Biroz o'tmay barcha uydagilarni onam uyg'otibdilar. Dadamni, akalarimni, ukamni. Yarim soat o'tar o'tmay meni xonamdan chaqirishdi. Dadam so'radilar: "Tinchlikmi qizim? Nima bo'ldi? Nega chiqding narsalaring bilan?" Bilasan, jonday qo'shnimiz-a? Qishloqda gap turmaydi. Qo'shni uyat bo'ladi-ya, qizim. Men uyalib ketdim. Boshimni yerga egdim. Dadajon, men u xonadonda yasholmayman. Shu gapingdan qo'rqib turgan edim. Nega yasholmaysan? Axir qaynona qaynatang bo'lsa, dang'illama hovli, o'g'li vrach,
İkita odamni ham duosini olib, xizmatini qilolmaysanmi? Senga shunaqa tarbiya berganmanmi? Bu xonadonda bir lahza ham qolmaysan. Kerak bo'lsa, o'liging chiqsin o'sha xonadondan. Yur, seni o'zim olib kirib qo'yaman, deb dadam jahl ortiga mindi. Akalarim ham, singlim, bizni yuzimizni yerga qaratma, jonday qo'shnimiz. Bora qol singlim, kam ko'sting bo'lsa bizga ayt. Lekin ajrashaman dema. Erkak kishimiz, g'ururimizni saqla. Onam esa dadam va akalarimning oldidan o'tolmadi. Bora qol qizim, uyingda toshday qot dedi. Og'zimni ham ochirishmadi. Boshimni ekkan holda ota-onamni kasal qilmay, nima bo'lsam o'zim bo'lay dedim-da, yana qaynotamni uyiga kirib bordim. Uyga borsam, qaynota qaynonam hech narsa bo'lmagandek kutib olishdi. Qaynonam hayratda: "Iya, tinchlikmi? Kecha yaxshigina uyingizga kirib ketgan edingiz. Tushingizdan qo'rqdingizmi?" deb kulib qo'ydilar. Qaynotam esa: "Bizni haydadigan kelinimiz yo'q, biz kelinimizni yaxshi ko'ramiz. To'g'rimi onasi?" deb menga qarab kulib qo'ydilar. Qani endi yonimda bir narsa bo'lsa-yu, shu odamdan qutulsam, xayolimda faqat shu narsa aylandi. Ammo qo'limdan hech narsa kelmasdi. Ota-onamning nomusi, akalarimning ori, mening yelkamga tushgan yuk edi. Sabr qildim. Qaynotam kun ora qaynonamga uyqu dori berib, meni yotog'imdan chiqmay qo'ydi. O'g'lim yo'q, homilador bo'lib qolmagin yana, deb har xil saqlanish usullaridan foydalanardi. Mana, bir yil ham o'tibdi. Turmush o'rtog'im uyga kirib keldilar. Qaynotamning qovuni qo'lidan tushdi. Har gapning orasida: "Ha, o'g'lim, qachon ketadigan bo'lyapsan? Yo uyingdan chiqa olmaydigan bo'lib qoldingmi?" deb o'g'liga gap uchirardilar. Menga esa: "Ha, meni sog'inmayapsanmi? Eringni jo'natib yubor." deb holu jonimga qo'ymasdilar. Oradan vaqtlar o'tdi. Homilador bo'ldim. Turmush o'rtog'im yana Rossiyaga borib kelay. Oldingi ishlagan joyim meni chaqiryapti. Bolamizni ozgina katta qil, keyin seni ham olib ketaman, deb qoldilar. Men esa qat'iy turib oldim: "Yo'q, ketmaysiz. Yo meni birga olib ketasiz, yo hech qayerga ketmaysiz. Esing joyidami, xotin? Axir bu bizning kelajagimiz, farzandimiz uchun harakat qilyapman. Ozgina sabr qil, kelaman yoki olib ketaman. Hozir vaziyat to'g'ri kelmayapti", dedilar va yana safarga ketib qoldilar. Meni hayotdan umidim uzildi. Endi bolam ham shu kunlarni ko'radimi? Axir bunday yashab bo'lmaydi, dedim. Eshigimni qulflab, bir kun tuni bilan o'ylanib chiqdim. Ertalab bolamni oldim, narsalarimni yig'ishtirdim, shaharga ketdim. Mana shaharga kelganimga 5 yildan oshdi. Ko'chada qoldim, ovqatsiz qoldim. Bolamga bergan kasha ham topolmagan kunlarim bo'ldi. Ammo o'nglandim, o'zimga kuch yig'dim. Hayot bilan kurashdim. Hozirda kichkinagina tikuvchilik sexim bor. Daromadim o'zimga yetib turibdi. Ammo turmush o'rtog'im va oilam mendan voz kechgan. Bor haqiqatlarni oilamga, turmush o'rtog'imga aytayin desam, o'zimni nomusim, qalbim chidamayapti. Bardoshim yetmayapti, deb yozib qoldiradi yana bir zaifa. Aziz muxlis, sizlardan iltimos qilib ketamiz. O'z fikrlaringizni, maslahatlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Bir zaifani botqoqlikdan olib chiqishga o'zingizni to'g'ri maslahatlaringizni ayamang. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Videoyimiz keng tarqalish uchun like tugmachasini bosib qo'ying. Zaifa ayollarimiz, o'z dardingiz bilan bo'lishmoqchi va unga yechim qidirayotgan bo'lsangiz, bizning kanalimizga murojaat qiling. Murojaatingiz befarq qolmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.